Sakratib yuboradi, ko'ryapsizlar? Sakratib yuboradi, mana shu trigger turibdi. Shuning uchun hech qanaqangi tabletka, ukol buni yechimi bo'lmaydi. Tabletka, ukolni olib ko'rganingizda nima, qanaqadir foydalar bo'lyaptimi, ukam? Yo'q. Mana триггерный zonalar, ko'ryapsizlar, mana shu turibdi. O'rtoqlar, mana ko'rsatgan edik o'tgan safar мышечный triggerlarni og'riq berayotganini. Mana hozir ukamiz davom ettiryaptilar kelishi. Mana triggerlar yechilgan, umuman og'riq yo'q. Mana bosyapmiz, hech qanaqangi og'riq yo'q. Bunaqasiga ham bosib ko'ramiz, bunaqasiga musht bilan ham bosib ko'ramiz, umuman og'riq yo'q. Og'riq bormi, yo'q, ukam? Yo'q. Yo'qmi? Икроножный мышца da mana уплотнения larda mana bosyapmiz. Mana. Demak, og'riq bittada qo'yib yubormaydi. Unga keraklicha protseduralarni soni kerak bo'ladi. Mana davom ettiryapmiz. Mana qattiq bosilyapti. Мышечный уплотнения lar почти что qolmagan. Mana bosilyapti, kuch bilan bosilyapti. Lekin og'riq mana ko'rib turganlaridek yo'q. Shuning uchun qabulga yozish esdan chiqmasin. Ish vaqtimiz ertalab soat 10 dan kechki soat 9 gacha.